Agar shu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, asalarichilikka yo'q qiziqasiz, yo bu kasb sizga begona emas. Xo'sh, bu bizning kursimiz qanaqa darslardan iborat va kimlar uchun mo'ljallangan? Bu birinchi navbatda hovlisida 2 ta yoki 4 ta arisi bor bo'lib turib, har yili qishda arisini o'ldirib qo'yayotganlarga yoki asalarichilik biznesiga qiziqib nimadan boshlashni bilmay yurganlarga yoki chet ellarda yurib O'zbekistonga borib qaysi biznes bilan shug'ullanay yoki o'zimni bir yo'nalishimni topiy hayotda deb yurgan insonlarga yoki pensiyaga chiqib o'zim uchun ro'zg'orimga 2 ta ari yashik boqib toza o'zimni tabiiy asalimni yetishtirmoqchi bo'lganlarga, farzand nevaralariga meros qoldiriladigan kasbni o'rgatib ketmoqchilarga, faqat yakshanba kuni bo'sh vaqtim bo'lsa, asalarichi biznes bilan shug'ullansam bo'ladimi deb yurganlarga, hatto ichki ishlar voyennilarga ham bu biznes emas, tomorqa xo'jaligi bo'lganligi uchun bo'ladi. Qisqasi, barcha insonlarga to'g'ri keladigan asalarichilik biznesi to'g'risida mavzularimizni tarkibi bilan tanishtirishni boshlayman. Qisqa qilib 28 ta darsdan iborat bo'lib, 21 ta mavzuga 1 yil davomida jamoamiz bilan eng aktual bo'lgan, eng ko'p tarqalgan muammolarni o'z ichiga olgan darslarni jipishtirganmiz. Birinchi darslar misol uchun boshlanadi. Ari nima-yu, asalari nima, ona ari nima, erkak ari nima, ishchi ari nima, propolis nima, yoki nega ular daraxtda yashaydi, yoki yashikda nega yashaydi, nega asal yig'adi. Shunga o'xshab fundamental bilimlardan boshlanib, chuqurlashib ketilaveradi. Ikkinchi mavzu misol uchun boshlangan. Nechta ari boqishdan boshlasam bo'ladi? Domda boqsam bo'ladimi? Hovlida boqsam bo'ladimi? Arini qayerdan olishim kerak? Nechta yashikdan olishim kerak? Qaysi zotdan olishim kerak? Qancha pul kerak bo'ladi? Qaysi instrumentlarni boshida olish kerak, olish kerak emas? Qayerga joylashtirishim kerak? Qaysi tarafga qaratishim kerak? Qayerga ko'chirishim kerak? Shunga o'xshab ikkilamchi darajali darslar sekinlashib, chuqurlashib ketilaveradi. Hammasini sanab o'tilmaymiz. Misol uchun o'rtalarda asalarichi Yahyo va Murodni boshqa asalarichilardan umuman farq qiladigan 7-8 ta o'ziga xos taktika usullarini yoritib berganmiz. Undan tashqari, nega biz boqqan arilar ko'p asal yig'adi? Bu sabablari xuddi shu darsni o'zi. Nega aynan biz boqqan ko'p asal yig'adi? Uchun qilinadigan manipulyatsiyalar, asallarni qishdan olib chiqishda ishlaydigan, ishlamaydigan metodlar ro'yxati, ona ari chiqazish va shunga o'xshagan ko'p darslar. Eng zo'r darslarimiz super darslar degan darslarga borganingizdan keyin taxminan 8 ta darsdan iborat bo'lib, u darslarning ichida 35 yillik tajribaga ega bo'lib turib qilgan xatolarimiz tufayli bugungi kun koeffitsiyentida 100 million so'mgacha boy bergan zararimiz tarixi. Bizni asalarichi Yahyo qilib, asalarichi Murod qilib tanitgan eng zo'r kitobdan zo'r insight, tavsiyalarni yoritganmiz. Hatto bitta asalari yashigidan bir sezonda 20 million so'm foyda olish tartibi bu bizlar amaliyotda ishlatgan va ish beradigan case kabi darslar bor. Undan tashqari bizga eng yoqimli bo'lgan darslardan bittasi kelajakda nega ayol asalarichilarga imkoniyatlar ko'p? Chunki uni sababi professional kontent, no professional kontent yoki doimiy daromad olish yo'llari o'rgatilgan. Ogohlantirib qo'yishim kerak. Korona asalarichilikni boshlab ertaga bankrot bo'lib qolmasligingiz uchun 4-mavzumizda ham bor edi, adashmasam. Tanish ukaxonimizni 70 million so'mga ari sotib olib biznesni boshlab, bugungi kunda arilardan ham biznesdan ayrilgan holatini joylashtirib, uni qilgan xatolarini hammasini tushib berganmiz. Ki siz ham shu kabi insonlarning xatosini takrorlamasligingiz kerak. Sizdan chiqazmang, asalari boqish bu mol boqish, qo'y boqish emas. Asalarichilik bu umuman boshqa dunyo va boshqa falsafa. Shuning uchun do'stlar, asalarichilik biznesiga kirishdan oldin bilimlar bilan qurollanib olamiz. 7 ta dars eng ilg'or O'zbekistondagi, Qirg'izistondagi asalarichilarning intervyusi bo'lib, ularning tavsiyalari, ko'rsatmalari, nasihatlari joylashgan. Bu darslarni har birini $1000 baholagan bo'lar edim. Lekin asalarichilik sohasiga palaparti sho'ng'ib ketib qoqilayotgan insonlar ko'payayotganligini ham inobatga olib, narxini bor yo'g'i 1 million so'm qildik 10 kun ichida vaqtinchalik. Keyinchalik narxini $100 qilib belgilashni rejalashtirganmiz. Aytishingiz mumkin narxi qimmat deb. Bor yo'g'i bir dona asalaringiz yashigi bilan 1 million so'm turadi. Yoki 2 banka asal sotsangiz 1 million so'm turadi. Zato siz bir umrga yetadigan seli bir kasbni mutaxassisiga aylanishingiz mumkin. Bu to'langan pulingiz xarajat emas, siz uchun investitsiya hisoblanadi va sizga 10 barobar bo'lib qaytadi. Bilimga tikilgan pul eng yaxshi investitsiya hisoblanadi. Undan tashqari bonus sifatida 28 ta darsdan tashqari 29 va undan keyingi darslar sizlarning iltimosinglar, izohiylardan kelib chiqib tayyorlanadi. Hamda sizni 1 yil davomida to'g'ri yo'naltirib borishni kafolatini beramiz. Qisqasi, videomizning pastidagi kursimizning barcha mavzular bilan tanishib chiqib, bizning Zakriti kanaliga o'tamiz va asalarichilik sohasining barcha bosqichlarini birgalikda zabt etamiz.
جستجوی بی پایان با صدای تو با بارون، حتی اگر دنیا شکست من هنوزم دنبال نور صدا.